Assalomu alaykum hammaga, akalar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Sizlar bilan Пустой Sale обзор imizga navbatdagi akkauntimiz keldi. Karak звук li 6 level. Xo'p, bu akkauntimizni qisqagina обзор qilib ketaman. O'zingizga kerakli joyda to'xtatib ko'ra olsangiz bo'ladi. X kostyumimiz 4 level, mana Galadriel bo'lsa 3 level. Xo'p, прокачка larga keladigan bo'lsak, вот MP Kilchat, Karak 6 level, bunda full обвес. Xo'p, bu yerda hamma narsasi ochilgan akkauntda ko'rishingiz mumkin. Xo'p, AVM 4 level, mana bu 7 level 416. Xo'p, и keyin mana bu MG3 4 level 9 ta materialga kilchat bo'lgan. Xo'p, bu akkauntimizni naqdga ham, рассрочка ga ham sotib olsanglar bo'ladi. Jestlari ham normalligini ko'rishinglar mumkin. Xo'p, akkaunt olmoqchi edinglar, sotmoqchi bo'lsanglar, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi pastdagi nomerlarga. Akkaunt sotmoqchi bo'lsanglar, o'zimiz borib uylarni olib ketamiz kerak bo'lsa. Bizdan akkaunt olmoqchi bo'lsanglar, profilimda ссылка turibdi, Telegram kanalim bor, shu yerda akkaunt savdo deganni bossanglar, shu yerga o'tkazadi. Ha, bo'lmasam обзор da tezroq ko'rsatib o'tib ketamiz. Ha, bu akkauntimizni naqdga ham, рассрочка ga ham sotib olsanglar bo'ladi. Naqd qolsanglar, joyida nominglarga o'tkazib beramiz, то есть. Xo'p, bu akkauntimizni narxiga keladigan bo'lsak, atigi 149 dollarga shundan berib yuboramiz. Akkauntda full informatsiyasi Telegram kanalida turibdi.